O'kasga kam olbiydan xabar bor. Salom Amir, kecha seni internetda ko'rib qoldim. Qara, qanaqa jindilik qilganingni. Bu yoshligimdagi videoni qayerdan topdi? Oy, qonim, oy, ichim, ay, ichim uchib ketadi. Hakamam nima bildi? Yo'qol. Tur, yo'qol deyapman senga. Biror gap bormi? Qornim oyapti deyapman senga, qornim. Mayli, sen bu yerga bo'shat, men mashinada bo'laman. Hop. Oh, Xudo, yetkazganingga shukur. Nihon, senga yer kerakmi? Nima qilishni bilmayapman, hatto o'zimni qo'yarga joy topolmayapman. Yaxshi bo'ladi, senga semizdan topaman.